Assalomu alaykum hurmatli kanal obunachilari. Jondor avtosalonidan Gentra so'ragan aka-ukalarimiz uchun bugun Gentra qulay variantlaridan obzor qilishga harakat qilamiz. Birinchi Gentra'ga keladigan bo'lsak, 2024-yilda ishlab chiqarilgan Tayyor Gentra'mız. Yuklik, ABS variant bo'ladi, elegantlik, hammasi bo'ladi. Bu mashina 8000 km yurgan, ishlarini ham ko'rishingiz mumkin. Maslan turibdi mashina. 8000 km probegda magnitofonlik ishlari ham maslab turibdi. Ana apshkalarni ham ko'rsatishim mumkin. Qirilgan, chizilgan unaqa joylar umuman yo'q. Badallarda ham toshga tekkan unaqa joylar umuman yo'q. Metan qo'ygan mashinamizga mashina tayyor. 8000 km yurgan mashinamiz 15800 dollar narxi. 2024 yilda ishlab chiqarilgan Gentra avtomat. Bilasizlar, Gentralar emas, 2023 bo'ladi deb pasport, lekin mashina 2024 yilda salondan chiqdi. Keng Gentra'mız 2024'da çıkan bu mekanik variant sürekarlar için Zavatsko, Sakadiska blanke yani İplüs, Yumuşo baloncaları yani takip koyun yani Moşun bir masla turup 6000 km kramekta ABZ'lik, Mantafolik variant yolladı Kora, GBO 12400 dolar narkı 2024 yılında çıkan Gentra'mız ikkalasam Keng'si 0 probek sürekarlar için 0 probekten ok rangda ABZ'lik, Mantafolik variant yolladı 13400 dolar bunlar. 13400 dolar. Keyingi Gentra'mız. Ram kerakmas. Tayyor degan avtomobillarimiz uchun bu 2022 yilda ishlab chiqarilgan yumshoq balon, metan qo'yilgan, ichlarida chiqib qo'yilgan ham tashab qo'yilgan Gentra'mız bo'ladi. 2022 yilda ishlab chiqarilgan. 15000 km probegda. Xo'sh, bu narxi keladigan bo'lsa 14500 dollar bunlar. Keyingi Gentra'mız. Qopni pachka bo'lsin, tayyor bo'lsin deganlar uchun ana bu Gentra'mız bo'ladi. Bu 10000 km probegda. Metallari bor, yumshoq balonchalar taqib qo'ygan, mechgar pulchalari bor, mashin tayyor, ABZ'lik, magnitofonlik, yuklik variant bo'ladi. Mashin maslan 10000 km probegda. 15400 dollar bilan narxini qo'yamiz. Gentralar, shular bo'ladi hozircha. Narx avtokredit bate variantlarida bo'ladi. 3500 dollarlar bilan avtokreditga chiqadi.